Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, obunachilar, e'tiborlaringiz uchun katta rahmat do'stlar. Ko'rib turganlaringizdek, mana Kafi shahri sabzga yetib kelganmiz do'stlar. Do'stlar, granitsaga chiqadigan aka-ukalar, opa-singillar, aloqaga chiqaveringizlar. Granitsa har 2 sutkaga bir marta qatnaymiz do'stlar. Mana shu ekrandagi nomerlarga qo'ng'iroq qilsangiz, reyslar haqida gaplashsangiz bo'ladi do'stlar. Va WhatsApp raqamlarimiz ham o'shanga do'stlar. Granitsaga borib holatlar haqida sizlarga ko'rsatamiz do'stlar. FMS bormi yo'qmi, o'sha yerga bir joyga yetmasdan GAI postoyanno turibdi o'sha yerga. O'shani ham imkon bo'lsa, Alloh xolasa sizlarga ko'rsatib o'tamiz. Kimda yana qanaqa savollar bo'lsa, savollaringiz bersalaringiz, Xudo xolasa qo'llarimizdan kelgancha javob beramiz. Zelyonni pasport masalasi bo'yicha ham yana aytib o'tamiz. Kimning zelyonni pasportlari bo'lsa, zelyonni pasportlarini borib kelsa ham bo'ladi. Falchipga pechati bor bo'lsa ham borib kelsa bo'laveradi do'stlar. Imkon qadar o'sha bepul o'tkazib, qaytarib kirib kelishga yordam qilamiz do'stlar. Bunda videolarimiz kuzatishga davom etamiz. Hozir akalarimiz bilan tanishtiramiz do'stlar. Qo'llangiz. Mana do'stlar, mashinamiz. Sizlarga aytayman. Moshinamizni. Assalomu alaykum aka. Ha, ukam. Qandaysiz? Sog'-sog'. Ismingiz nima sizning? Oybek. Oybek aka, qayerdansiz? Andijon ukam. Andijon, mana akalar. Andijondan mana yana akamiz biz bilan granitsaga boryaptilar. Moshinamiz balon teshillimikan desak do'stlar. Mana bu tashqariga chiqib ketdi mana bu. Hozir biz ko'chaga qolib ketdik do'stlar, mana nasos bilan shuni to'g'irlashga harakat qilyapmiz. Bizlarni kuzatib turgan obunachilar, yordam qilmoqchi bo'lsangiz bitta like bosib qo'yasizlar videolarimizga. Duo qilib qo'yasizlar. Ko'chaga qolib ketmasin deb turib. Do'stlar, mana keyingi sheriklarimiz mana shu akalarimiz bo'ladi. Assalomu alaykum aka. Bitta gapiring endi, qandaysiz? Bu aka ham qochyapman. Akalar video tushda uyalyapti o'sha. Mana shu akamiz Armeniyadan. Aka Barlyus. Barlyus sa. Mana shu akamiz mana Armanistondan bo'ladi. Как вас зовут? Рома. Зовут Рома. Рома aka, как вы ездите на дороге? Нормально всё? Да, очень хорошо. Сардору спасибо большое. Вот. А что вы предлагаете для нашей подписчики? Машину. Поднять машину. Поднять, да? Достал, акамыз машинны тайны кутарышты предлагает, достал. Алло, алло, сэр, Реманчаны куасак. Гранция борт тұрып, сіздеге. Курсатамыз, холатлы ақыда. Да, кейін, гудерай курсунча.